Бүгін йұртымызда заманави ақпарат технологиялары ва коммуникацияларын рывожлантырыш, электрон давлет хызматларының яхлы тізімін яратыш, давлет органларының ахалы білен мұлақат қылышы юзастан яңгі механизмлар жар етілмоқты. Амма бұ йоналышта бір қатар кемчіліклер мавжудлігі хам хеч кім гесіремас, хсусан телекоммуникация инфратузылмасы етарлича рывожлянмаген. Мамлекетімізнің алыс ахалы пунктларда мобил алақа ва интернет тармағының сфаты паст. Электрон тижаратта интеграцияләшкен савдо ва маркетинг платформаларыны жар етішке етарлича етібар қаратылмайапты. Сохаге кадрлар тайорлаш, уларның малекасын ашырышта тезкор суратларда рывожланыоткен IT-технологиялар хсапке алынмайапты. Сохадаге мавжуд муамо ва кемчіліклерні бартараф етіш, хамда ахбарат коммуникация технологияларны такомилаштырыш мақсадыда давлатымыз рахбарының ахбарат технологиялары ва коммуникациялары сохасыны янада такомилаштырыш чоратадбарлары тоғырсыдеге фармоны қабул қылынды. Фармонга мувофиқ Ахборот технологиялари ва коммуникацияларни ривожлантириш вазирлиги ҳамда Ўзбекистон матбуот ва ахборот агентлигининг Республика ахборот кутубхона маркази ва унинг ҳудудий марказлари Алишер Навоий номидаги Ўзбекистон миллий кутубхонаси тасаррифига ўтказилади. Оммавий коммуникациялар соҳасидаги мониторинг маркази Ўзбекистон матбуот ва ахборот агентлиги тузилмасига матбуот тарқатувчи акционерлик компаниясини Ўзбекистон почтаси акционерлик жамиятига қўшиш масаласини икки муассаса акционерларининг умумий йиғилишларида muhokamaga qo'yiladi. Farmonda vazirlikning asosiy vazifalari va faoliyatining ustuvor yo'nalishlari etib quyidagilar belgilangan. Axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish va qo'llash sohasida yagona davlat siyosatini ishlab chiqish va amalga oshirish. Oxirgi milliya tamoyili bo'yicha internet tarmog'idan keng polosali foydalanishni kengaytirish, raqamli iqtisodiyot o'sishini rag'batlantirish, aqlli va xavfsiz shahar yagona kompleksiga birlashtirgan holda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish, transport logistikasi, shoshilinch xizmatlar boshqarishning zamonaviy intellektual tizimlarini joriy etish, texnoparklar va coworking markazlar faoliyatini tashkil qilish, axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida strategik va loyiha boshqaruvi, menejment, marketing bo'yicha ilmiy tadqiqotlar va ishlanmalarni, kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash hamda malakasini oshirish, kiberxavfsizlikni ta'minlash, axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida qonun hujjatlariga rioya etilishining davlat nazoratini amalga oshirishdan iborat. Davlat organlari va boshqa byudjet tashkilotlari byudjet tashqari jamg'armalar mablag'lardan foydalanishda yangi axborot tizimlari, dasturiy mahsulotlar, ma'lumotlar bazalarini ishlab chiqish, aholiga ko'rsatiladigan xizmatlarning sifati va tezkorligini oshirish, byurokratik tartib-taomillarga barham berishga e'tibor qaratadi. Davlat organlari va boshqa byudjet tashkilotlarining axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish uchun mas'ul bo'lgan rahbarlari va bo'linmalari xodimlari 3 yilda bir marta mos ravishda vazirlik va uning hududiy boshqarmalarida attestatsiyadan o'tadi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida nazorat bo'yicha davlat inspeksiyasi qayta tashkil etiladi. Inspeksiya qonunchilik, fonogrammalar, audiovizual asarlar, elektron hisoblash mashinalari uchun dasturlarni tarqatishda mualliflik huquqlariga rioya etilishi ustidan nazoratni amalga oshiruvchi maxsus vakolatli davlat organi etib belgilanadi. O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati pochta aloqasi milliy operatoriga agent sifatida bank va sug'urta xizmatlarini ko'rsatish huquqlarini taqdim etish masalasi o'rganib chiqiladi. Vazirlik investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasi bilan birgalikda 3 oy muddatda O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyatini isloh qilish, xorijda xalqaro pochta jo'natmalarining almashinuv punktlarini tashkil etish bo'yicha Vazirlar Mahkamasiga takliflar kiritishi kerak. 2018 yil 1-iyundan tadbirkorlik subyektlari eksport shartnomasi tuzmasdan va bank komissiyasi undirilmasdan internet tarmog'idagi elektron savdo maydonchalari orqali ayrim tovarlardan tashqari tovarlar, ishlar, xizmatlar eksportini amalga oshirish huquqiga ega. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan elektron tijoratdan foydalanish orqali sotiladigan tovarlar aylanmasi ularning hajmidan qat'iy nazar chekina savdo hisoblanadi. Davlat organlari va boshqa byudjet tashkilotlarining axborot kommunikatsiya texnologiyalariga mas'ul xodimlariga beriladigan har oylik ustama miqdori xodim lavozim maoshidan 100%dan kam bo'lmagan miqdorda belgilanadi. Bo'linma rahbarlari har yil yakunlari bo'yicha reja va dasturlarni o'z vaqtida to'liq va sifatli bajarganligi uchun eng kam ish haqining 100 barobarigacha miqdorda mukofotlanadi. Vazirlar Mahkamasi 2018 yil 1-avgustga qadar 2018-2020 yillarga mo'ljallangan hududlarda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish dasturlari va ustuvor loyihalarning manzilli ro'yxatini ishlab chiqdi.
chiqib tasdiqlaydi. Dasturlar va loyihalarning manzilli ro'yxatini moliyalashtirish fond mablag'lari hisobidan tegishli hudud mobil aloqa xizmatlarini ko'rsatadigan yuridik shaxslar tomonidan to'lanadigan abonent raqamidan foydalanganlik uchun kelib tushadigan summaning 5%gacha bo'lgan miqdorida amalga oshiriladi. Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti va uning filiallarida 2018-2019 o'quv yilidan boshlab kadrlar tayyorlash bo'yicha o'qitishning kredit tizimi joriy etiladi.